Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu videoda atoqli davlat va siyosat arbobi, Buxoro jadidchiligining faol ishtirokchisi, Yosh Buxoroliklar partiyasining rahbarlaridan biri, Buxoro Xalq Sovet Respublikasining Nozirlar Kengashi raisi Fayzulla Xo'jayevning o'limga hukm qilinishi va otib tashlanishi bilan bog'liq ma'lumotlarga to'xtalamiz. U 1937-yilda Moskvada qo'lga olingan edi. Uzoq davom etgan qiynoqlardan so'ng Fayzulla Xo'jayev SSR Oliy sudi harbiy kollegiyasining qarori bilan otishga hukm qilindi. Bu 1938-yil 13-mart edi. Hukm Moskva atrofidagi Butva qishlog'ida 15-mart kuni ijro etiladi. Fayzulla Xo'jayev 20-asr 1-yarmida xalqimizning eng mashhur davlat va jamoat arbobi sifatida tarix sahifalaridan o'rin egallagan. Ammo uning hayoti ham faoliyati singari ziddiyatli va murakkabli kechgan. Fayzulla Xo'jayev haqida ko'pchilik biladi. Faqat uning tarjimai holiga doir muhim bir dalilni keltirib o'tmoqchimiz. O'zbekiston Respublikasi Markaziy Davlat Arxivida 1925-yilda Fayzulla Xo'jayev shaxsan o'z qo'li bilan rus tilida to'ldirgan bir qancha anketalardan iborat hujjat saqlanib kelgan. Ushbu nodir hujjat muqovasida o'z SSR Markaziy ijroiya komiteti a'zosi Fayzulla Ubaydullayevich Xo'jayevning shaxsiy ishi deb yozilgan. Fayzulla Xo'jayev yashil siyohda to'ldirgan anketalarning birida u 1912-yil 16 yoshdan boshlab Buxorodagi siyosiy jarayonlarda faol qatnashganligi va inqilobiy yosh buxoroliklar firqasi a'zosi ekanligini qayd etadi. Mazkur ishdagi qizil siyoh bilan to'ldirilgan boshqa bir anketada u 1913-yildan boshlab Yosh Buxorolik inqilobchilar firqasi Markaziy qo'mitasining a'zosi bo'lganligini ham yozadi. Haqiqatan ham qisqa muddat ichida Yosh Fayzulla Buxorodagi jadidchilik harakatining asosiy rahbarlaridan biriga aylangan. U 1918-yil yozida Moskvaga jo'naydi. Yo'lda oq gvardiyachilar uni ushlab hibsga oladi. U Orenburgda 4 oy qamoqda yotadi. O'lim jazosiga hukm qilingan Fayzulla Xo'jayev do'stlarining yordami bilan qamoqdan qochishga muvaffaq bo'ladi. Fayzulla Xo'jayev 1918-yil oktyabrdan 1920-yilning yanvar oyigacha Moskvada bo'lib, Yosh Buxoroliklar firqasi Markaziy qo'mitasi Moskva komiteti raisi bo'lib ishlaydi. U Moskvada Sovet hukumatining raisi Lenin, uning safdoshlari Stalin, Kalinin, Frunze, Rudzutak, Eliyeva bilan ko'p muloqot qiladi. 1920-yil yanvarida Toshkentga keladi va yangi tashkil topgan inqilobchi Yosh Buxoroliklar firqasining Toshkentdagi Turkiston byurosi raisi bo'lib ishlaydi. 1920-yil yozida Buxoro amirligida siyosiy vaziyat juda keskinlashadi. 25-avgustda Turkiston fronti qo'mondoni Frunze Buxoroga hujum uyushtirib, 1920-yil 2-sentyabrda Buxoro shahrini egallaydi va bu qadimiy kent Qizil armiya tomonidan talanadi. Amirning xazinasi Frunze va Kuybishevning ko'rsatmasi bilan Moskvaga jo'natiladi. Tadqiqotchilar arxivdagi manbalar Buxorodan hammasi bo'lib har birida 14 tadan vagon bo'lgan 2 ta eshilonda oltin va qimmatbaho buyumlar olib ketilganligi haqida yozilgan. Bu boyliklarning umumiy qiymati o'sha paytdagi narx bilan taxminan 77 million tilla sumdan iborat bo'lgan. Bu mablag'ni hozirgi bahoda chaqadigan bo'lsak, taxminan 80 milliard dollarni tashkil qiladi. Fayzulla Xo'jayev boshchiligidagi yosh buxorolik jadidlar Buxoroni Yevropacha andozadagi rivojlangan davlat darajasiga ko'tarish, bu yerda demokratik tuzum va huquqiy jamiyat qurish uchun intiladi. Shuning uchun u 1920-yil 14-sentyabrda xalq demokratik hokimiyati sifatida tuzilgan Buxoro Xalq Sovet Respublikasining tashkilotchilaridan biri bo'ladi. Fayzulla Xo'jayev bu respublikaning Buxoro Xalq Nozirlar Shurosi raisi sifatida faoliyat boshlaydi. Umuman, 1920-1924-yillarda Fayzulla Xo'jayev Buxoro Xalq Sovet Respublikasi Tashqi ishlar, Harbiy ishlar, Ichki ishlar noziri, Mehnat va Mudofaa Kengashi raisi kabi mas'ul lavozimlarda ishlaydi.
Fayzulla Xo'jayev davlat va jamoat arbobi bo'lish bilan birga mohir diplomat edi. U Iron, Turkiya, Afg'oniston, Ozarbayjon kabi sharq davlatlaridan tashqari g'arb mamlakatlari, Angliya, Germaniya, shuningdek Yaponiya bilan diplomatik aloqalar o'rnatishga katta kuch g'ayrat sarflaydi. Buxoro bilan Germaniya o'rtasida madaniy va iqtisodiy hamkorlik yo'lga qo'yilib, savdo-sotiq avj oldirilgan. Fayzulla Xo'jayev 1922 yil oktyabr-noyabr oylarida Germaniyada bo'lib, turli banklar va kompaniyalar bilan shartnomalar tuzgan. Shu vaqtga kelib, u nemis tilini juda puxta bilgan. U talabalarni xorijga jo'natib, o'qitishning tashabbuskorlaridan biri bo'lgan. Fayzulla Xo'jayev, Fitrat, Mukammal Burxonovning tashabbusi bilan 100 ga yaqin turkistonlik talaba Buxoro Xalq Sovet Respublikasi hukumati hisobidan Germaniyada, o'nlab talabalar Turkiya va boshqa davlatlarda o'qishgan. Tarixdan ma'lumki, 1924 yil oxiri va 1925 yil boshlarida O'rta Osiyoda milliy hududiy chegaralanish o'tkazilib, O'zbekiston SSR tashkil topdi. Fayzulla Xo'jayev bu murakkab davrda O'zbekiston SSR Inqilobiy Qo'mitasi muvaqqat ishchi dehqon hukumat raisi bo'lib ishladi. 1925-1937 yillarda O'zbekiston SSR Xalq Komissarlari Soveti raisi bo'lib faoliyat yuritdi. Fayzulla Xo'jayev o'z faoliyati davomida o'zbek xalqining iqtisodiy va madaniy ravnaqiga xizmat qiluvchi tadbirlarni amalga oshirdi. U Markaziy Qo'mitaning O'rta Osiyo byurosi va O'zbekiston Kompartiyasiga nisbatan muxolifat mavqeida turgan 18lar guruhining quloqlarini sinf sifatida tugatish siyosatini yoqlamagan. O'zbekistonda yoppasiga chigit ekilishi paxta yakka hokimligiga olib keladi deb hisoblagan. Fayzulla Xo'jayev O'zbekistonning ishlab chiqarish kuchlarini rivojlantirgan. Sport inshootlari qurilishida tashabbuskor bo'lgan. Fayzulla Xo'jayev 42 yil umr ko'rgan bo'lsa, shundan 17 yil davomida Buxoro Jumhuriyati va O'zbekiston SSR hukumatlarini boshqardi. Afsuski, Fayzulla Xo'jayev 40 yoshida qatag'on qilindi. U o'zi xizmat qilgan mafkura tomonidan o'limga hukm qilinib, bu hukm kommunistik e'tiqod o'chog'i Qizil Moskvada amalga oshirilgan. Ehtimol, Fayzulla Xo'jayevning ulkan baxti ham, mislsiz fojiasi ham shundadir. O'zbekiston Kompartiyasining 1937 yil 10-17 iyundagi 7 seyizdida go'yoki Fayzulla Xo'jayevning millatchilik faoliyati fosh etilgach, u SSR rahbari Stalin bilan uchrashish uchun Moskvaga jo'nab ketadi. Biroq Stalin uni qabul qilishdan bosh tortadi. Fayzulla Xo'jayev 1937 yilda qamoqqa olinadi. Unga hokimiyatga qarshi Aksel Sovet 10 Trotskiychi blok faoliyatiga qo'shilganlik hamda Milliy Ittihod yashirin tashkiloti faoliyatiga rahbarlik qilganlik, bosmachilik harakati va qo'rboshlarni qo'llab-quvvatlaganlik, Fitrat, Cho'lpon, Abdulla Qodiriy va boshqa o'zbek ziyolilariga g'amxo'rlik ko'rsatganlik aybi qo'yiladi. Uzoq davom etgan qiynoqlardan so'ng Akmal Ikromov, Buxarin, Rikov va boshqalar jami 17 kishi bilan birga Fayzulla Xo'jayev ham SSR Oliy sudi harbiy kollegiyasining qarori bilan otishga hukm qilindi. Bu 1938 yil 13 mart edi. Hukm Moskva atrofidagi Butova qishlog'ida 15 mart kuni ijro etiladi. 1965 yil 6 avgustda SSR Oliy sudi harbiy kollegiyasi Fayzulla Xo'jayevni aybsiz deb topdi va oqladi. Bugungi kunda mamlakatimizda vatan ozodligi uchun kurashgan fidoi insonlarning xotirasini abadiylashtirish yo'lida adil siyosat olib borilmoqda. Xususan, bu yil Fayzulla Xo'jayev tavalludining 125 yilligi nishonlanadi. Shundan kelib chiqib, Fayzulla Xo'jayev faoliyatini o'rganish, siyosiy arbobning xotirasini abadiylashtirish maqsadida quyidagi ishlar amalga oshirilsa, maqsadga muvofiq bo'lar edi. 1925-1930 yillarda Samarqand shahrida yashagan Fayzulla Xo'jayevning hozirgi Zafarnoma ko'chasi 1 uyda joylashgan uyini qayta rekonstruksiya qilib, Fayzulla Xo'jayev uy muzeyi tashkil etish. Fayzulla Xo'jayev yashagan Zafarnoma ko'chasiga Fayzulla Xo'jayev nomini berish.
O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat xavfsizlik xizmati arxivlaridagi muomalaga kiritilmagan arxiv hujjatlari asosidagi ma'lumotlarni kiritgan holda Fayzulla Xo'jayevning tanlangan asarlarini qayta to'ldirilgan holda nashr ettirish. Ushbu video Samarqand Davlat Universiteti professori, tarix fanlari doktori Shokir G'afforov ma'lumotlari asosida tayyorlandi. Manba: zarnews.uz sayti.